Ana diyarımız O'zbekistonda 21-mart 2025 yil. Bugundan sizlarga uylarni Xudo xohlasa metri, kattaligi, balandligi bilan obzor qilib beramiz. Bugungi reklama qiladigan joyimiz 9 Nohir, ya'ni yangi toza Ashxobodskida. Bu yo'l to'g'ri namunali joylarga chiqadi, otizat chiqadi. Shundan chiqib chap aylansangiz 50-maktabga borasiz. Bu yerda 1, 2, 3 dona joyimiz bor. Bu joyni obzor qilamiz. Bu korobka holinda. Narxi 550 million so'm. Ayak tilastish qilib topshiriladi. Orqada birinchi joyimiz bo'lsa, Malargadan chiqib turibdi. Kimga qiziq bo'lsa, kelib ko'rib, pulini kelishaveradi. Hozirga 550 million deganimiz bo'lsa, korobka holindagi joy. Biz yettikchanni ko'ramiz. Aytib o'tish kerakki, oynalari o'zim aqfachiman, professional. Oynalari ichki tashqi Sheffield deb qo'yilgan, lekin 7000 lik aqfa qo'yilgan. Odatda joychilar 7000 lik vach ishlatmaydi. Bu chunki qimmatroq yuradi, ham kачественный narsa. Damir ishlar ham zo'rindan qo'yilgan, ochiq gap. O'zi normal damir ishga tushish ham qiyin masala bo'lib qolayotir. Yaxshi damir ishchilar bo'lsa aloqa chiqindan shuning mut oddiy reklama qilib beramiz xalq uchun. Uyga kirasiz, uyda buyani rakovina uchun, buyani prixo'ja uchun planlashtirib ketilgan. Bu yerni razmeri 1.10, endi 1.10, bir ninasi 246. Uyimizning balandligi, poldan balandligi 330 qo'yilgan. Bu yerda girdingiz hol. Bardakka e'tibor etmaymiz. Bu yerlar olib stasha qilib beriladi. Zina betondan qo'yilgan. Bu двойной расход. Asli quruvchi uchun. Bu yerda katta hol, ya'ni dalan. 5.1 santiga 5.10 santimetr. Endi kelasiz, chap qo'lda zal. Zalning metri 370 5 metr. Ya'ni zalimiz 370 5 metrda bo'ladi. Endi zaldan chiqasiz. Bu yerda spannisi 370 380. 370, uzinasi 380 bo'ladi. Endi vannaxonasi. Bu vannaxona hozirgi qurilib turgan zamonaviy korpuslarimizni oshxonasi bilan teng ekan, ochiq aytganda. Bir razmeri 1.70 240. Bu hozir ham 3-mikranda korpuslar bor-ku. Shularni oshxonasi bilan teng bir. Bir kuxnisi ham zo'r olingan. O'zida podval, banka, sanka qo'yish uchun razmeri bo'lsa 330 ga 380. Kuxnidan orqa tarafga chiqsangiz bo'ladi. Orqa tarafda o'zingiz uchun zabor aylantirasdan bir 3 metrlik bog' qilsangiz bo'ladi. Ya'ni 10 metra 3 metr bog' qilib olsangiz bo'ladi. Kuxnidan chiqasdan dalana kelib zinaga chiqasiz. Zina betondan qo'yilgan haqiqatda yaxshi. Bu yerda hol, ikkinchi tarzdan alohida hol. Bu yerning razmeri 5 metr 5.10, past bilan bir xil. Zal ham shu past bilan bir xil. 5 metr 380. 5 metr 370 ekan, 380 ekan, 370. Keyin zaldan keyin bu yerda 2 spanli. 370 380. 370 380 kattalar uchun zo'r spanli bo'ladi. Bu yerda ikkinchi etajda xuddi shu pastdagining razmerida alohida vanna, tualet joylashgan. 330 ga 380. Kuxning ustundagi ikkinchi spanlidan bu. 385 ekan bu yer. Orqa tarafini ko'rsatading, toza havo. Bu yerning orqa taraflaridan ham 7000 lik aqfa qo'yilgan-da. Xo'sh narsa bu. Podokonnliklaridan qo'yilgan uyni. Keyin bu yerda kichkina balkoni bor. Bu demak kichkina emas, zamonaviy balkon.
Gelasizlar, klient bilan ko'rib, gaplashib, narx-navosini kelishtirib, chiroyli qilib beradi xudo xolasa. Klientni o'zini nomerini qoldiramiz, o'zi bilan bemalol uni gaplashaverasizlar. Hech makleski yo'q, klientni o'zi bilan pramo gaplashasiz. Aynalara podokонниклар ham qo'yilgan. Bu hammasi Akfadan ishlatilgan. Akfa bilasizlar, brend narsa. Yaxshi narsa qimmat bo'ladi.